Barçaka selam aleyküm dostlar. Sizler bilen doyum gidiyik. Mr. Federico. Demek dostlar, vapisanini oku deyiler. Demek bugünkü videomuz kim karaoke kuşka kızıksa eğer. Masalan ikide karaoke hazır. Cüddayam popülerini hazır. Uzbekistan'dayam dostlar. Bana şu Uzbekistan'da desem kop adaşmagan bulardım. Şimdi bana karaoke kırıp duraman. Köprak bilasizlar mı dostlar? Uzbekistonliklar mana Uzbekler, Tojiklar, Qozoqlar itak dale. Ko'plari hozir Star Maker'ga kiradi akalar. Hozir более современный. Endi bilasizlar mı ikkita demak dostlar ikkita karaoke bor. Demak Sumul degan karaoke dostlar, keyin Star Maker degan karaoke. Demek Sumul haqida bir iki og'iz gap aytaman i Star Maker haqida dostlar. Endi Sumul bilasizlar mı dostlar? U juda ham eski qanday 2013-2012 mi shu atroflarda chiqqan. A Star Maker bo'li 2015-yil mi bo'li yangicha anu chiqargan. Demek dostlar, agar adashmasam Sumulini hozir davay sizlar bilan birgalikda bitta ko'raylik-da. Mani nazarimda shu Indoneziya, demak, ularni o'sha kompaniyasi dostlar Indoneziyaga bo'lgan. Hozir biz sizlar bilan davay men telefon bilan emas dostlar, davay men sizlar bilan hozir prямой Google bilan aniqlaman. Ko'raman i sizlarga tushuntiraman. Demak, dostlar, videonu ko'ringlar, sizlarga juda ham polezni. Kim masalan karaoke yoki qo'shiq aytadigan bo'lsa, agar juda ham zo'r tema bu. Sumul deb yozamiz do'stlar. I vsyo, mana bo'ldi. Demak, Sumul, mana shu yerga demak, datta deb yozamiz akalar. Sumul datta deb yozsak agar, vot do'stlar, Sumul hozir dattasi chiqadi akalar. Demak. Tut. Bir yerde lekin negadir dostlar bu jonga tegida chiqayirib. Demak dostlar 2008-yil chiqqan meni nazarimda. Bu dattasi qani o'zi buni? Bu Nito ekan. Nito akalar, bu programma chota Nito. Wikipedia neprayilna. Datta. A. Вход. Дата выхода. Смоль Википедия, депты акалар. Мана, агар адашмаша, мана 2013-йил айттыму? Дата выпуск гитара B Смоль. А, бу ануса гитара питарасы. Демак, узы... А, мана, достлар, көрепсилерме, мана Смоле. Смоле узы 2012-йилда чыккан. 2011-yilda Magic Piano degan, o'sha pianino degan hanulari chiqqan, tipa bilasizlarmi u qanaqa programma? Bo'li faqat pianinoni o'qlasiz, u yerga har xil qo'shiqlar bor, notalarga tushishingiz kerak. Bu haqida atdelni videorolik qilaman, agarda kommentariyga yozib, like bosib, kanalimizga obuna bo'lsanglar, sizlarga chotki-chotki yangicha mana shunaqa videolar joylaymiz. Endi videomiz faqat o'yin bilan bog'liq emas do'stlar. Bir ikkita narsalarim bor, biladigan narsalarimni shuni sizlar bilan baham ko'rmoqchiman. Chunki sizlar ham kimdir bilmas do'stlar. Shuning uchun mana bizni videomizni ko'rsanglar, to'g'ri bu YouTube'da bor, masalan rus tilida. Ba'zilar endi rus tilini bilmaydi, shuning uchun ko'rgisi kelmaydi do'stlar. Shuning uchun o'zimizning tilida bo'lsa yaxshida baribir, to'g'rimi? Demek dostlar, mana Sumul'u ko'ryapsizlar, 2012-yilda chiqqan. Prosta esimde yok da mı? 2013 dedim. Endi Star Maker deb yozamiz akalar. Şu jonga tegdi bu. Her xil narsalarga kirib. Star Maker. Vход. O. Bir yerde datta deb yozish kerak da akalar. Demak. Вообще 23-yilda chiqqan deyapti bu. Yo'q, bu neprayilni akalar. Bu neprayilni. Hozir biz topamiz u nechinchi yil chiqqan. Men nazarimda 2015 chiqqan da men nazarimda. Esimda yo'q. Tut. Nimaga yo'q, men tushunmayapman. Логин и пароль.
Karoçi akalar imminde bana karoçi Star Maker ozgina poz çıkkan endi hozi bunu topgancha akalar ko'p vaqt ketadi. Demak do'stlar, Star Maker Sumulga kiradiganlarga biz hozir nimani ko'rsatmoqchimiz do'stlar? Qo'shiq yuklash, video yuklash. O'zimizni yoqtirgan qo'shiqlarni yuklab, tekstlarigacha yozib qanday qilish mumkin? Demak do'stlar, birinchi Star Maker'dan boshlaymiz. Star Maker mana vход. Men prosta kirib, anu prosta o'zi buning uchun VPN kerak. Demak do'stlar, Star Maker deb yozsanglar bo'ldi, tamam. Prosta Star Maker yozamiz, tamam mana Star Maker studioga kiramiz akalar, chunki hozir ko'plar Star Makerga kiradi. Перевести на русский язык qilamiz akalar. Bu hozir demak rus tilida bo'ladi, mana загрузка и всё. Rus tilida bo'ldi. Demak do'stlar, bu yerga kirgandan keyin nima qilish kerak? Загрузить. Demak bu yerga elektronni pochtamizni yozamiz akalar. Polnisi elektronni pochtamizni yozamiz. Elektronni pochtamiz yozgandan keyin hozir 1 minut akalar. Men prosta esimda yo'q-da. Demak bir harakat qilib ko'raylikchi, balkim bordir. Esimda yo'q prosta. Demak akalar, men hozir o'sha elektronni pochtamni nima qildim, qo'shdim, o'sha polnisti. Ko'rdinglar do'stlar, demak bu yerga bilasizlarmi, ikkita yoki elektronni pochta bilan sazdat qilasizlar. Demak o'zingizlarning profillar bor-ku, masalan Star Maker yo Sumulmi farqi yo'q. O'zingizlarning anolar bor-ku, saytingizlar o'zingizlarning profillaringiz. Qaysi polubomu yoqqa profil ochganingizda o'sha anoni ko'rsatadi. Demak, elektronni pochta bilan siz ochasiz o'zingizning profilingizni. Demak, do'stlar, elektronni pochtamizni mana shu yerga yozamiz. I vot bizning profil. Mana 9 5 6 bu bizning profil akalar. Mana biz o'zimizning profil. Вы действительно хотите выйти? Yok, конечно. Demak, do'stlar, bundan keyin nima qilamiz? Загрузить qilamiz. Загрузка. И mana o'sha загрузка akalar. Давай, men sizlar bilan hozir prямой ko'rsatay, чтобы sizlar realni ko'rsanglar yaxshida. Hozir просто ba'zi videolar oladi-yu, ozgina ko'rsatdi, oxirgacha ko'rsatmaydi. Shunday qilasizlar, tamom deydi, tamom. A bu dalshi qilsanglar agar tekstni qanday o'qilish kerak, nima qilish kerak, bu dalshisiga nima qilish kerak, shularni hozir sizlarga polnisi ko'rsataman. Demak, bojalar MP3 da, например. Ну, любой акалар. Masalan, любой qo'shiq mana yuklaymiz. Ну, mana shuni просто так yuklaymiz, sizlarga ko'rsatish uchun aniqlayapman akalar. Mana yukladik, всё. Bu tayyor. Endi do'stlar, bizga nima kerak bo'ladi? Bizga bitta kartinka kerak bo'ladi. Уже kartinka tayyor. Mana. Ну, любой rasmni olamiz i сохранить как изображение. Всё. Сохранить qilamiz, tamom akalar. Bo'ldi. Yo, bu to'g'ri kelmas ekan akalar. Vo, всё tayyor, aka. Akalar, demak, qo'shiq tayyor i rasm tayyor. Demak, bundan keyin nima qilamiz? Demak, bu yerga kiramiz, vibrate file, ya'ni biz qo'shiqni yuklashimiz kerak. Demak, mana shunga bosamiz, загрузкага kiramiz akalar, mana bojalar pulning ko'chi ko'chidan. Короче, o'sha qo'shiq. Pulning ko'chidan. Ha, pulning ko'chidan. Qo'shiq zo'r. Eshitib ko'raman keyin. Demak, mana shunga bosamiz do'stlar. Ha. Всё, mana загрузка ketdi. Всё, akalar, mana zelenoy bo'ldi. Sledushiy, dalshiy bosamiz akalar. Sledushiyga bosamiz.
Bo'ldi. Ben tushunmadim. Dale. Bir yerde bir nima qilish kerak dedi. Ben tushunmadim. No. Maksimalni chastota. Ha, bo'ldi akalar. Mana zagruzka ketayotgan ekanda prosto men ko'rmay qoldim. Ko'rdinglarmi mana do'stlar? Vot, mana uje rangi mana shunaqa bo'ldi. Всё, уже qo'shiq tayyor akalar. Следующий qilamiz i mana she'rga уже rasm mana rasmni shunday joylashtiramiz. I bo'ldi mana. Rasm joylandi. Titul, ya'ni qo'shiqni ismi. Nima edi akalar? Hozir. Demak, pulning kuchidan. Demak, bu yerga kiramiz. Pul ning shas. Hozir ko'rishim kerak akalar, ko'rishim kerak. Pul ning. Aha. Pul ning. Pul ning. Kuchidan. Demak, do'stlar, bo'ldi mana, uje biz san o'qildik. Yozdik. Demak, bu yerga nima deb yozamiz? Bojalar. Bojalar bo'ldi. Bu yerda tek yozsagan bo'ladi. Masalan, do'stlar, bojalar deb yozsak bo'ldi. Ko'p narsa qilish shart emas, do'stlar. Bu yerga yana qo'shsanglar ham bo'ladi. Ну, типа Jahongir. Fozuljonov. Fozuljonov. Вот. Bo'ldi akalar. Mana уже rus tilida bo'ldi, primoy ko'ryapsizlarmi? Bojalar, Jahongir, Fozuljonov. Nimaga rus tilida bo'ldi, do'stlar? Chunki men bu yerga kirganimga sразу anu qildim. Nima deydi? Rus tiliga anu perevod qildimda, shtob menga udobno bo'lsa. Lekin sizlar perevod qilmanglar, do'stlar, chunki sizlar mana shu ingliz tilida yozmoqchi bo'lsanglar, do'stlar, sizlar perevod qilmanglar, o'sha ingliz tilida tursin, atmeni qilasizlar, tamam. Demak, bo'ldi akalar, biz уже da deb anoqlamiz. Bu bizni ishimiz, chunki bu действительно hozir biz qo'shiq yuklayapmiz. Bo'ldi. Demak, mana do'stlar, biz rasmni qo'ydik, qo'shiqni ismini qo'ydik, artistni ismini qo'ydik, hashtag qo'ydik. Ну, типа tegi degani bu, типа bilasizlarmi? Mana shu tegiga bitta tegi bossanglar, agar bojalar degan anusi nima deydi? Papkasiga kiradi-da, primoy. Следующий deb yozamiz akalar. Men tushunmadim, nima bunday bo'ldi? Hozir boshqatdan anoqlaydi. Ha, tushundim. Format chota to'g'ri kim yaptı deyaptimi? Mana shunaqa sal anusi bor-da buni, dardi bor. Так что anu o'qimaysizlar, e'tibor bermaysizlar akalar. Ozgina inakda shunaqa bo'lib turadi. Bilasizlarmi, bu ko'pincha mana shu StarMakerda shunaqa bo'lib turadi. Buni bitta minusi bor-da, bilasizlarmi nima? Hozirlarga aytaman, birinchi aniqlaylik. Pulning kuchi. Pulning kuchimidi? Ha, pulning kuchidan ekan. Pulning kuchidan. Bojalar. Bojalar. Oy. Все хорошо. Условия. А, просто да қилдим-ку, шунинг учун ану бўлмади-да. Ўша боягисига тегмайсизлар, акалар. Ҳозир орқага қилайда. Mana shu da niyatga tegmanglar akalar. Chunki ko'rdinglar, hozir da qilganimga problema bo'ldi. Shuning uchun da qilmaymiz, hech kimga tegmaymiz. Pulning kuchidan artistni qo'ydik, rasmni qo'ydik. Следующий. Demak, следующий nima? Bu yerda tekst.
Tekstni qanday qilish mumkin? Demak, do'stlar, biz obratno Google ga kiramiz. Bojalar pulning kuchidan. Demak, tekst yozamiz. Pulning kuchidan matn chiqdi, do'stlar, mana. Polnosti mana matni chiqdi. Demak, mana shunday kopirovat qilamiz, do'stlar. I bo'ldi. Obratno bu yoqqa kiramiz. İyi mana akalar, polnisti mana qo'shiq tayyor, polnisti tekstlari bilan polnisti tayyor. Demak, endi nima qilamiz do'stlar? Bu yerga so'raydi, qaysi til? O'zbek tilimi? Biz o'zbek, mana o'zbekski deb yozamiz. Bo'ldi. O'zbek tilida bo'ldi, tekst tayyor, hammasi tayyor. Sledushchi deb yozamiz. Sledushchi endi nima ketadi do'stlar? Qaranglar, men hozir shuni obязательно ko'ringlar, chunki do'stlar, bu yerda agarda sizlar birinchi ochiladi do'stlar, qo'shiqni yaxshilab eshitinglar. Agar sizlar plusini qo'shmoqchi bo'lsanglar, har birta qo'shiqni bu oson ko'chadi. Agar minus bo'lsa, agar do'stlar, minusga tushish juda ham qiyin. Shuning uchun yaxshilab eshitinglar. Men chunki juda ham ko'p qo'shiq kirgizganman StarMaker'ga, Sumulga ham juda ko'p qo'shiq o'qiganman, chunki men bu 2-3 yil oldin buni skechat qilganimga, bilasizlarmi, o'sha bojalarning qo'shig'i pashti kam edi, juda ham kam edi. Ko'rdinglarmi? Pulning kuchidan, mana o'sha rus tilida ketdi u yo'g'i. Tekst lekin anucha inglizcha. Demak, do'stlar, biz anuni qildik. Demak, endi nima qilamiz? Enter degan narsa bor. Enter emas, qanday klaviaturaga ko'rsatsam, akalar, men sizlarga ko'rsatay. Mana klaviatura bo'lsa, agar men uni bosamiz, aka. Ko'rdinglar-a? Mana katta bor-ku klaviaturada. O'sha kattani bosamiz. Demak, qo'shiq boshlanadi. Demak, ketdi. Mana ko'ryapsizlarmi, uje qo'shiq ketdi. Vo. Muzika ketadi, do'stlar. Demak, muzika ketgandan keyin uje tekst boshlayotganda bitta bosamiz, o'sha uje teksti bilan bir xil ketaveradi. Agar oldin orqa qilsanglar, ertaga aytadiganlarga sal qiyin bo'ladi, do'stlar. Masalan, birov bilasizlarmi, qo'shiq aytayotganda shu joyiga kelganda tekst dalishi ketmasa, yo'q qotib qolsa, agar uje tekstni bilmaganlarga juda qiyin bo'ladi. Ну, типа вот, мана шунака. Во. Ага. Демак, достар, мана шундай қилиб, ҳар битта ануга нима деди? Ҳар битта мана шу текстга айтаётганда, мана шуни mana shuni bosib anu qilamiz. Demak, do'stlar, bu yerda tushundinglar. Mana shu polnisni o'tgandan keyin, tekst tugagandan keyin saxrani deb anu qiladi. Saxraniga bosasizlar, 5 minutdan keyin o'sha StarMaker'ga bu joylanadi. Demak, mana shunaqa Sumul ham xuddi shunaqa ekanlar. Demak, Sumulga yozamiz mana. Sumul deb yozamiz, tamam. Mana mana sheriga kiramiz. Mana tayyor. Ne sechas deb yozamiz, chunki menga hozir yana ruscha bo'ladi. Ne sechas, понимаешь? Ne sechas. Demak, login. Bu yerga kiramiz. Mana shuni aniqlamiz. Подтвердить. Ha, demek may 18. Ha, bu yil prosta 98 qilamiz. Hatto bizga ochilmaydi, chunki yosh bolalarga mumkin emas. Demak, do'stlar, mana profil biz ochdik. Всё, endi nima qilish kerak? Upload degan narsa bor. Rus tilida zagruzka deb boyagiday. Do'stlar, mana shunga kiramiz. Birinchisiga, mana shu birinchiga shunday bosamiz, tamam. Akalar, bo'ldi. Bu yerga ham xuddi shunday boyagi narsaday chiqadi. Mana yana o'sha akalar, o'sha qo'shiqni mana dabavit qilamiz. Как всегда, o'sha ikkalasi o'xshaydi, bir xil.
Mana bir yerga zang tushib keladi. Bu yerga rasm название, anu janr, tegib, janrni yozasizlar, popmi, rockmi? Короче, o'sha oson akalar. Всё, загрузка qiladi, tekst как всегда o'sha klaviatura bilan asta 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 i qo'shiq bo'ldi. 5 minutdan keyin sizlarga qo'shiq tayyor. Mana shunaqa narsalar do'stlar. Demak do'stlar, mana shunday qilib qo'shiq yuklaymiz. Endi telefondan ham yuklab bo'ladi-yu, lekin telefondan neudobni, chunki telefonda mana shunaqa pas qiladigan narsasini men topa olmadim. Shuning uchun do'stlar, kompyuter bilan juda ham oson. Kompyuter noutbuk bo'ladimi? Любой, farqi yo'q. Kompyuter eskimi, yangimi farqi yo'q. Bu hech qanaqa tribut so'ramaydi. Biror narsa, ya'ni so'ramaydi, tribut qilmaydi, короче, akalar. Shuning uchun do'stlar, mana shunaqa sizlarga foydali video, mana qo'shiq yuklashni mana sizlarga ko'rsatdim. Do'stlar, karaoke haqida yana bir ikkita savollar bo'lsa agar, albatta kommentariyga yozib qoldiringlar do'stlar, mana shu qaysini skachat qilay, qaysini. Agar do'stlar programmadan skachat qilib, bunga tushunmayapman, unga tushunmayapman desanglar, kommentariyga yozinglar do'stlar, men albatta sizlar uchun bitta zo'r videorolik qilaman. Sizlarga o'sha polnisi qanday ishlash kerak, karaoke'da qanday ishlash kerak, nima ish qilish kerak. Ha do'stlar, sumul sizlarga to'g'risini aytaman, bu pulli. Pulli qanday desam, qo'shiqlarni o'zingiz samostoyatelni ayta olmaysiz. Chunki bunga aplatit qilish kerak. Yoki do'stlar, biron kishi masalan любой qo'shiqni iskatga qo'yasizlar, topsanglar, masalan bojalar bahor kelib juda gulaganda, no, например, o'shani shunday iskatga qo'yasizlar, o'sha karaoke'ga chiqadi, bosasizlar, u yerga duet bor. Agar kimdir aytgan bo'lsa, agar o'sha yerga duet qilib besplatno aytishinglar mumkin. A StarMaker'ga do'stlar, hammasi besplatno. StarMaker'ga hammasi besplatno. A Smul bilasizlarmi, ko'pincha platno i interes kam. Lekin qo'shiq kachistvasi StarMaker'dan yaxshiroq. Chunki bilasizlarmi, StarMaker'ni o'zini sal minuslari bor, i Smul'ni ham o'zini minuslari bor. Demak, do'stlar, bunga yetmaydigan narsa u unga bor, unga yetmaydigan narsa bunda bor. Endi StarMaker juda ham ko, men sizlarga aytsam, qaysini skachat qilish kerak degan savollar bo'lishi mumkin akalar. Sizlarga yaxshisi StarMaker skachat qilinglar. Men lekin ko'pincha Sumul bilan yuraman, chunki Sumulga MP3 video ham saqranit qilib, chotki qilib, juda ham anulari ko'p, nima deydi, effektlari ko'p, har xil effektlar qo'shib zo'r-zo'r kachisvasi yaxshiroq. Ne, menga ko'proq yoqadi Sumul. Pakachisvasi. A StarMaker ham yaxshi. Akalar, hozir StarMaker Sumul haqida videoni qilaman desam, video cho'zilib ketadi akalar. Agarda shu videoni dalish shu xohlasanglar chiqishini, do'stlar, bitta like bosinglar kanal videoga i boshqa do'stlaringizga ham tarqatinglar bu videoni. Agarda shu video kommentariyga yozinglar, agar qaysi savol bo'lsa, albatta men sizlarga yana atzelni videorolik qilaman do'stlar. Hammalarga rahmat do'stlar. Keyingi videorolikni ko'rishguncha xayr, omon bo'linglar.